Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Jahon sport kanalimga xush kelibsiz. MMA'dan tezkor xabar. O'zbekistonlik MMA jangchisi Firdavs Hasanov Habib Nurmagomedovga tegishli promotionda jang qiladi. 28-yanvardan 29-yanvarga o'tar kechasi Toshkent vaqti bilan 29-yanvar erta tongda Miami'da MMA bo'yicha Eagle Face 44-turnir bo'lib o'tadi. Unda o'zbekistonlik 27 yoshli jangchi Firdavs Hasanov ham ishtirok etadi. Firdavs Hasanov yengil vazn toifasida jang qiladi. U bu turnirda amerikalik Shon Banchga qarshi oktagonga ko'tariladi. Tomonlar jangdan oldin tarozidan o'tdi. Unga ko'ra Hasanov 60 kg, Banch esa 61 kg tosh bosdi. Ham yurtimizga Habib Nurmagomedov ham omad tiladi. Biz ham hamyurtimizga omad tilaymiz. Sizlar bilan hozircha xayrlashaman. Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.